Endi katta-katta marralarga erishamiz. Woo! Voy, kechirasizlar, adashib ketdim. Birinchi kurs edimi? Voy, to'xtanglar. Sablok to'g'ri bir qayerda edi? Men qayerdan bilaman, ham senga o'xshab birinchi kurs ma'lum. Qizlar, hozir nima dars? Ingliz tili. Agar hozir kech qolib borsak, ustoz bizni yirtadi. Qochdik. Qayoqqa? Ustoz, kechiring, atigi 30 soniya kech qoldik. Endi MB qo'yaman. Qizlar, endi qachon bitirib olamiz a? Bilmadim. Voy, birinchi kurslarmi? Ahvolini qaragin bularni. Ana qizlar, ikkinchi kursdan bo'lib oldik, birinchi kursni bitirib oldik. Qizlar, Shahzoda qani? Ложь бывает сладкой, но стреляет правда. Только небо знает, что же будет завтра. Qizlar, nima dars? Voy, ingliz tili shekilli. Ha, bo'pti, ketdik. Voy, qizlar, qayoqqa? Dars tugashiga 30 sekund qoldi-ku. Voy, ustoz, kontraktimizni to'layapmiz-da, bahomizni qo'yib berasiz-da. Voy, birinchi kurslar-yu.